Assalomu alaykum, do'stlar. Mana 25-mart, xudo xohlasa, mana bitta dadalar anglashib qoldi boru. Voy, jonivor. Qanaqa ekan endi bu jonivor? Suvlar go'zal boru. Voy, jonivor ey. Buni ham ko'tarib olamiz shekilli, ota ko'rdini. Mana jonivor. Ey, bomora deganlarga mana oriq. Ha, jonivor mana. Voh. Go'zalidan o'zi ham boru. Ha, jonivor. O'z Marinkadan Marinkovi. Do'stlar, yomon nilashtirib oldi Umid aka boru. Ey, taniganlar bormi ovchilarni? Yordam berish kerak. Katta ekan, shoshilmang, shoshilmang. Vo, bilib, tez oqimda olib ketyapti. Shoshilmang, shoshilmang. Vo, vo, sekin, sekin, sekin. Keldi, keldi chekkaga. Ko'taring, ha! Ey, qulli bo'lsin mana. Ha, Umid akadan maxsus mana. Va nihoyat, пачин bor. Nechta oldi, Umid aka, anig'i? 5 ta bo'pti mana.